Uy sotib olganingizda eng birinchi o'rin ahamiyat beradigan narsangiz, manimcha, uy qanaqa ko'rinishda emas, qayerda, qanaqa joylashganligi bo'lsa kerak, to'g'rimi? Shart sharoitga qiziqasiz. Hozirgi sotilayotgan joyimizdan turib sal teparoq ko'tariladigan bo'lsa, 50-60 metr ko'tarilganimizda katta yo'l yonginasida bog'cha, ikkita maktab yaqin bo'lyapti, 351, 352 maktab, uchta maktab yonma yon joylashyapti, ikkita sartaroshxona, hattoki apteka ham yonginasida bo'lyapti. Mahallani ichidan avtobus o'tadi, 11, 12 bekat metrolar ham yaqin joyda joylashyapti. Aytyapmanku, shart sharoit juda ham zo'r. 2 kilometr pastga tushadigan bo'lsak, katta yo'ldan turib birinchi yonginamizda bo'lyapti. Qarang, lokatsiyani sal oxirroq tushuntirib beraman, lekin hozirgi paytda o't kelmandan tushgan mana shu joyimiz sotuvga chiqib ketyapti. Fasad razmerimiz 25 metr bo'lyapti. Ichkarilarni bir katta ko'rib chiqamiz. Asosiy darvoza xonamizdan kirganda hovlimizni ko'rib turibsiz, to'rt burchakkina tushyapti. Bu yoq o'ng tarafimizga binolari tushyapti, pishgan g'ishtdan ko'tarilgan to'rt xona binomiz bor. Bu yoq tarafi sal ochiq ayvon bo'lib turibdi, lekin bemalol yopib yuborib, bu yoq tarafi zal qilib yuborsangiz bo'ladi. Nimaga? Chunki oyog'i tagiga тёплый пол o'tkazib qo'yilgan o'sha bu yoq taraf binoimizga. Ichkari taraf ko'radigan bo'lsak, birinchi kiradigan xonamiz ayollarni sevimli xonasi bo'lgan oshxonamiz bo'lyapti. Koridor hamda to'g'rida alohida bitta chiroylikkina yotoqxona, yon tarafida esa zaliga ega bo'lyapti. Hovlimizni ko'rib turibsiz, yashil hudud bo'lyapti. Mabodoga hovliga санузел qilaman desanglar, санузел ga atab binolar ham ko'tarib qo'yilgan, tayyor holatda turibdi. Bu joyimiz qayerda joylashgan qiziqayotgan bo'lsanglar, Toshkent shahar, Sergeli tumani, Xonobod mahallasida joylashyapti. Yana ham aniqroq ma'lumot, lokatsiya kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, telefon qiling, aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, yana ham chiroyli narxga qilib beramiz deyishyapti. Hozirgi paytda стартовый dollar so'ralyapti. Ну, inshaalloh, kelishtirib, bundan ham chiroyli narxga qilib beramiz deyishyapti. Pastda nomerlar qoldiramiz, telefon qiling, aloqaga chiqing.